Assalomu alaykum, nimaga mana endi avvalo tayyor bo'ldi. Samarqanddagi antiqa navbatni tashlaymiz. Ikkita navbatimiz. Bu navbatimizda ikkita bo'g'izlaydigan pichoq, ikkita terishiladigan pichoq, bitta oshxonaga, bitta kichkina chopqa, ikkita chopqa, bitta bolta. Pichoqlari abolma patvinidan yasalgan. Buni tig'i 24 cm, soplari 4 mg yog'och. Bir xil 24 santimetrli va ikkita 14 santimetrdan terishiladigan pichoq. Damlarga yaxshi hammasini bemalol qo'ymoq so'ysalaring bo'laveradi. Bu terishiladigan pichoq. Chopqa sovg'aga bersanglar ham bo'laveradi. Uyga ishlatgani ham juda yaxshi chopqalardan, klapandan yasalgan. Zangvonimizda qoraningiz. Va bitta klapandan yasalgan xo'jalik ishlatgan pichoq. Soplari ham oxirga tekkan. Bitta tuvalat chopgan katta chopqadan oldiga yo'l bastlar rasmini tushirganmiz. Bitta axchamgina kichkinagina bo'ldi. Bunga ham ayol rasmini tushirib berganmiz. Oldiga orqasiga qo'llaringizga bemalol tushiradi. Ishlatgan ham anchagina yengil. Bunga shunaqa navbatlar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlar berib turibdi.